Дейл Карнеги. Hayotingizni o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan 9 ta so'z. 35 yildan beri katta yoshlilar bilan mashg'ulot o'tkazishim natijasida shuni bilamanki, erkaklar va ayollar fikrlash timsolini o'zgartirish tufayli bezovtalikdan, qo'rquv va turli kasalliklardan xalos bo'lish qobiliyatiga egadirlar va o'z hayotlarini shu asosda qayta qura oladilar. Bu aniq bilaman. Men odamlarning butun hayotidagi keskin o'zgarishlarni 100 martalab kuzatganman axir. Ularga shunchalik ko'p duch keldimki, endilikda meni aslo hayratga solmaydi. Men shunga chuqur ishonch hosil qildimki, bizning ruhiy xotirjamligimiz va quvonchimiz qayerda yashashimiz, nimaga ega bo'lganimiz yoki jamiyatda tutgan mavqeimizga emas, balki shuurimizning yo'nalishiga ko'p jihatdan bog'liqdir. Bunda tashqi sharoitlar hech qanday ahamiyatga ega emas. Masalan, keksa Jon Braun tarixini eslang. Harper's Ferry shahri ma'muriyati uni qurol aslaha omborini bosib olganlikda va qullarni qo'zg'olon ko'tarishga da'vat qilishda ayblab osgan edi. Braun dor ostiga o'z tobutiga o'tirib borgan. U bilan yonma-yon borayotgan qamoqxona noziri bundan hayajonlangan va g'amgin edi. Ammo moysafid Jon Braun xotirjam bo'lib, pinagini ham buzmasdi. Virginiyaning Blue Ridge yaqinidagi tog' oldidan o'tayotganlarida u birdan qichqirib yuboradi. Naqadar xushmanzara joylari, nega ularni ilgari ko'rmagan ekanman? Boshqa misol, ya'ni Janubiy qutbni ochgan dastlabki angliyaliklar Robert Falcon Scott va uning o'rtoqlari. Ularning orqaga qaytish yo'li shubhasiz odamzod chekiga tushgan eng og'ir mashaqqatlardan biri bo'lgan. Oziq-ovqat va yoqilg butunlay tugab qoladi. Ular bir qadam ham oldinga bosa olmas edilar. Chunki dunyoning eng chekkasidagi bu joyda 11 kechayu kunduz bo'ron quturib, ko'z ochirtirmasdi. Shamol shu darajada dahshatli ediki, u qutub muzliklarida ariqchalar hosil qilgandi. Scott va do'stlari o'limga mahkum ekanliklariga iqror edilar. Shu sababli sayohatga otlanib turib o'zlari bilan qora dori olgandilar. Zarurat tug'ilganda azobdan xalos bo'lish uchun uni ko'proq miqdorda iste'mol qilib, xotirjam uxlash. Shu bilan hech qachon qayta uyg'onmaslik mumkin edi. Ammo ular bu narkotik moddadan mutlaqo foydalanmadilar va olayotib, xush chaqchaq va ko'tarinki qo'shiqlar kuyladilar. Biz bundan oradan 8 oy o'tib ularni izlab topgan partiya tomonidan muzlab qolgan jasadlar bilan birga topilgan vidolashuv xatidan xabardor bo'lganmiz. Ha, agar biz ijodiy niyatlar, jasurlik va xotirjamlik bilan to'lib toshgan bo'lsak, o'z tobutimizda o'tirib ham tabiatdan lazzat olamiz. Ochlik va sovuqdan palatkamizda jon bera turib ham xushchaqchaqlik va ko'tarinki qo'shiqlarni kuylayveramiz. Keyinchalik so'qir bo'lib qolgan Milton ushbu haqiqatni bundan 300 yil muqaddam anglagan edi. Insonning aqli o'zidadir va uning o'zi jamiyatni do'zaxga, do'zaxni jannatga aylantira olur. Napoleon hamda Ellen Clare'ning hayotiga munosabati Miltonning bu fikrlarini to'laligicha tasdiqlaydi. Napoleon odamlar odatda intilgan narsaning barini shon-shuhrat, hokimiyat va boylikni qo'lga kiritgan edi. Ammo u muqaddas Yelena orolida ekan shunday degan. Hayotimda hatto saodatli 6 kun ham bo'lmadi hech qachon. Shunda qulog'i kar, ko'zi so'qir Ellen Keller esa hayotim qanchalik go'zala deb ta'kidlagan edi. Agar meni yarim asrlik hayotimda nimainki o'rgangan bo'lsam, u ham dunyoda o'zingizdan boshqa hech kim sizga ruhiy orom keltira olmasligini anglashimdir. Men ko'pincha Emerson tomonidan uning o'z-o'ziga ishonch essesi oxirida aytilgan ajoyib so'zlarni takrorlashga harakat qilaman. U shunday deb yozadi. Sen qachon siyosat maydonida g'alabaga erishsang, qachon daromadlaring oshib toshsa, uyingda kimdir kasal bo'lib, so'ng tuzalib ketsa, anchadan beri kelmagan do'sting yo'qlab tashrif buyursa, yoki biror quvonarli voqea ro'y bersa, seni shod va xurramlik qamrab oladi. Oldinda ajoyib damlar kutib oladi, deb umid qilasan. Ammo bunga ishonmagin. Dunyoda o'zingdan boshqa hech kim qalbingni xushnud eta olmaydi. Buyuk
buyuk faylasuf Epiktet badaningdagi g'urra va chipqonlarni bartaraf etishdan ko'ra kallamizdagi bema'ni fikrlarni chiqarib tashlashga katta e'tibor berishimiz kerak, deb ta'kidlagan edi. Epiktet bu haqida 12 asr muqaddam aytgan, lekin zamonaviy tibbiyot uning nuqtai nazarini qo'llar edi. Doktor Kennedy Robinsonning aytishiga ko'ra, Jon Gibsons shifoxonasidagi har 5 bemordan 4-tasi hissiy zo'riqish va asabiylikdan paydo bo'ladigan kasallik tufayli aziyat chekar ekan. Bu organik faoliyatning buzilishida ham tez-tez kuzatiladi. Oqibatda, deydi u, mazkur xastaliklar insonning hayotiga va uning muammolariga moslasha olmaganligi tufayli kelib chiqadi. Buyuk fransuz faylasufi Montaigne quyidagi 13 so'zni o'z hayotining asosiy shiori qilib olgan edi. Inson ro'y berayotgan hodisadan emas, balki ro'y bergan hodisa qanday baholanishdan aziyat chekadi. Bizning yuz bergan hodisalarga qanday baho berishimiz esa butunlay o'zimizga bog'liqdir. Men nimani nazarda tutyapman? Yuzingizga qarab bezovtalik tufayli aziyat chekayotganingizni ko'rib, asablaringiz xuddi mana-mana uzilay deb tarang tortilgan sim kabi qaqshab turgan paytda surbetlarcha butun irodangizni ishga solib, fikrlash tarzingizni o'zgartirishni qanday talab qila olaman? Ha, men xuddi shunga sizni majbur qilaman. Hali hammasi emas. Buni qanday amalga oshirishni ko'rsatishga harakat qilaman. Buning uchun siz tomoningizdan jinday harakat talab etiladi. Ammo uning siri juda ham oddiy.